Eliza McNabney go'zal hayot kechirishni orzu qilgan edi. Butun dunyo Nyu-Yorkda 2001-yilning 11-sentyabrida sodir bo'lgan fojia tafsilotlari bilan band bo'lgan bir paytda Kaliforniyaning sokin bir shaharchasida qotillik ro'y berdi. Barchaning fikri xayoli Nyu-York voqealarini kuzatish bilan band bo'lganligi tufayli hech kim 52 yoshli taniqli advokat Larry McNabney'ning ot sportini kuzatish uchun oilasi bilan kelib, issiz g'oyib bo'lganini sezmadi. Larryning yaqinlari uni 1000 kilometr uzoqda tanasiga yuborilgan zahar otashida yonayotganidan bexabar edilar. Larry obro'li inson edi. Fojianing sababi uning olib borayotgan sud ishlari tufayli yoki televiziya uchun kovboy ko'rinishidagi reklamasi tufayli bo'lishi mumkin. Ushbu ko'rinish uchun u Machivocha taxallusini olgan edi. Unga qanday taxallus qo'yilishiga qaramay, Larry juda mashhur advokat bo'lgan. Odamlar uning qabuliga kirish uchun soatlab navbat kutishgan. Advokat Nevada shtatining Reyna shahrida yashagan, lekin amaliyotni Las-Vegasda qilgan va amaliyot davrida yo'q iqtisodiy tomondan o'zini tiklab olishga ulgurgan. Albatta, uning ham o'z muammolari bo'lgan. Ulardan biri ichkilikka mukkasidan ketish. Agar uning bu kamchiligini bilmaganingizda, inson orzu qilgan barcha mukammallikni unda ko'rgan bo'lar edingiz. Ayniqsa uni Eliza bilan ko'rganingizda. Eliza Floridada o'ziga to'q oilada dunyoga keldi. Yashashga ishtiyoqi baland bu qizaloq otlarga o'zgacha mehr qo'ydi. Sportning bu turi bilan shug'ullanayotgan Eliza har doim atrofidagilar diqqati markazida bo'lgan. Cheerleaderlar komandasidagi chiqishlari ham uni butun maktab jamoasi orasida mashhur qildi. Uning IQ'si 140 balni tashkil etganda esa qizni sinfning eng dono, daho o'quvchisiga aylantirdi. Lekin Elizani ta'limdan ko'ra sarguzashtlari qiziqtirardi. Shu sababdan qiz maktabdan so'ng Las-Vegasdagi otashin manzillarga yo'l olar edi. Uning go'zal qomati va shirali ovozi atrofidagilarni o'ziga rom etmay qolmasdi. Va u buni 1995-yilning jazirama iyun kunlarining birida isbotladi. O'shanda ushbu 29 yoshli go'zal va aqlli qiz Larryning ofisiga keldi. Erkaklar barcha istaklarini muhayyo qilishlarga o'rganib qolgan Eliza Larryning ofis menejeri bo'lishni istashini aytdi. Uning go'zalligi yoki o'ziga bo'lgan ishonchini ko'rgan Larry shu kunning o'zidayoq uni ishga qabul qildi. 47 yoshli Larry bu kungacha 4 marotaba uylanib ulgurgandi. Uchrashganlaridan yarim yil o'tgach, Eliza Larryning 5-chi xotini bo'ldi. Har tong ushbu juftlik ishga Elizaning yangi Jaguar rusumli mashinasida yo'lga chiqishardi. Kunni ular ofisda o'tkazishar, kechalari esa restoranlarga borishardi. Larry eng yaxshi vinodan buyurtirar edi. Larryning do'stlari uning ertaknamo hayotidan va yonida yosh hamda uni sevuvchi ayol paydo bo'lganidan xursand edilar. Lekin Larryning 2 nafar ulg'ayib qolgan farzandlari uchun Eliza Zolushka emas edi. U ota va farzandlarning munosabatlarini buzuvchi ayol bo'lib chiqdi. Bundan tashqari, oilaning yaqin do'stlari ham ba'zida Elizaning o'zini tutishidan shubhalanishar edi. Elizaning maktab davridagi hayot haqida so'rashganida, u mavzudan qochib, tog' chang'isi haqida so'zlab ketar edi. Bu esa ularda shubha uyg'otardi. O'zini kubalik boy biznesmen qiz deb tanishtirgan Eliza ispan tilida bir juft so'zni zo'rg'a talaffuz qilardi. Umuman aytganda, qizni oilaviy hayot yoki Larryning farzandlari qiziqtirmasdi. Uni faqat do'konlar va eng qimmat sport turi bo'lmish ot choptirish sport qiziqtirardi. Va u Larryni ham ushbu sportga tortdi. Larry ham Eliza kabi otlarga muhabbat qo'ydi. Tez orada ularning shaxsiy otxonasi paydo bo'ldi. Endi ular ideal juftlikka aylanishgandi. U advokat sifatida yetarlicha mablag' topardi. Eliza esa ushbu mablag'larni kiyim-kechak, taqinchoqlar va mashinalarga sarflardi.
1995-yilning dekabr oyida ofis hisobotlarida 1400 dollar kamomad aniqlandi. Bu pullar mijozlar puli bo'lganligi uchun Larry uni o'z hisobidan to'ldirishga majbur bo'ldi. Lekin eng yomoni Larryni Nevada shtatidagi faoliyatiga taqiq qo'yilgani bo'ldi. Shu sababli oila g'arbga, Kaliforniyaning Sacramento shahriga ko'chib o'tdi. Ular ajoyib uyga joylashdilar. Ayniqsa uyning ikkinchi qavatida golf maydoni va yam-yashil tokzor ko'rinib turar edi. Yangi ish boshlash uchun Larry reklama tarqata boshladi. Shahar aholisi uning reklamada tushgan libosidan hayratga tushdilar. Bu kiyimda u Marlboro kabi ko'rinishda bo'lganligi tufayli odamlarning unga bo'lgan qiziqishlari ortdi. Bu safar ham Larry haq bo'lib chiqdi. Uning telefoni tinimsiz jiringlay boshladi. Uning amaliyoti ilgarigidek sermahsul bo'ldi, chunki u haqiqatan ham iqtidorli advokat edi. U o'z ishini istiqdildan bajarardi. Larry yangi bir Sara ismli qizni menejer sifatida ishga qabul qildi. Eliza ham Sara bilan til topishib ketdi. Ularning hattoki qiziqishlari ham bir xil edi. Bu ikki hamkasb bir xil kiyim sotib olishar, birgalikda do'konlarni aylanishar edi. Ular qalin dugonalarga aylanib ulgurgandilar. Shunday qilib, bu ikki ayolni tez-tez ot choparda uchratadigan bo'lishdi. ...2001-yilning 10-sentyabrida Magnamdeylar oilasi Sarani navbatdagi otchopar shousiga Los-Anjelesga taklif qilishdi. Qizlar kun bo'yi do'kon aylangach, shouda qatnashayotgan Larryni qo'llab-quvvatlash uchun musobaqa maydoniga kelishdi. Ular Larryni qo'llab qichqirar edi. Lekin kutilmaganda Larryni ot uloqtirib yubordi. Larry o'rnidan tura olmadi. Eliza esa hech kimni unga yaqinlashtirmasdan Sara bilan uni mashinaga joylab olib ketishdi. Ko'pchilik bu holatni Larry biror bir kasallikni ommadan yashiryapti deb o'yladilar. Chunki o'sha kuni Larryning ko'rinishi ilgarigidek emasdi. Sog'lom ko'rinishga ega bo'lgan erkak go'yo o'lim yoqasida turgandek edi. Haqiqatan ham shunday bo'ldi. Sacramento'da Larryga nima bo'lganini hech kim bilmadi. Chunki o'sha voqeadan keyin uni hech kim qayta uchratmadi. Hamma Larrydan xavotirda bo'lgan bir paytda Eliza Larry kuchli betobligini yana bir bor virusni yuqtirib qo'yishni xohlamayotganini bildirdi. Larryning biznes hamkori bo'lmaganligi uchun uning ishlarini Eliza davom ettira boshladi. Ayolning hech qanday ma'lumoti bo'lmasa-da, advokatlik kontorasida bir necha yillardan buyon ishlayotgani va zehnli ekanligi unga ushbu ishni qiyinchiliksiz davom ettirishiga imkon berdi. Umuman aytganda, Eliza yangi ishini eplab ketdi. Sentyabr o'rtalariga kelib esa u yana bir xodimni ishga oldi. U Ginger Miller edi. Oktyabr oyida yana bir ishchi, Hell Jordan ishga qabul qilindi. Bu 17 yoshli qiz Elizaning birinchi turmushidan dunyoga kelgan qizi edi. Eliza o'tmish haqida gapirishni xohlamaganligi uchun bu yangilik atrofdagilarni hayratga soldi. Shunga qaramay uning qizi jamoadoshlar bilan tez til topishib oldi. Bir necha kundan so'ng Larryning farzandlari otalarini ko'rishni istashlarini aytib, harakat qila boshladilar. Lekin o'gay onalari bunga ruxsat bermadi. U bolalarga otalari ularni ko'rishni istamayotganligini aytdi. Lekin bolalarning qo'llaridan hech nima kelmasdi. Ushbu voqeadan bir oy o'tgach, Eliza do'stlariga Larry butunlay ketganini aytdi. Uning ta'kidlashicha, Larry boshqa mamlakat fuqaroligini olgan va ajrim uchun ariza topshirgan. Advokatning do'stlariga bu voqealarning barchasi shubhali ko'rindi. Larryning bolalari Eliza nimanidir yashirayotganidan shubhalanib, advokat yolladilar. Lekin uning harakatlari oldinga siljimadi. Bu paytda esa Eliza va dugonalari turli xil kechalarda pul sarflash bilan mashg'ul bo'ldilar. Ular shunchalik ko'p pul sarflayotgan edilarki, ushbu holat Gingerni xavotirga sola boshladi. Va nihoyat Ginger ushbu holatdan qo'rquvga tushib, shahar politsiyasiga Larryning yo'qolgani haqida xabar berdi. Lekin politsiyachilar ham ushbu ish bo'yicha hech qanday harakat boshlay olmadilar. Chunki Eliza ushbu ma'lumot yolg'on ekanligini aytgan.
Yangi yildan so'ng Eliza yana barchani hayratga solib, ofisini yopib, ishsiz g'oyib bo'ldi. 2002 yilning 5-fevralida San Joaquin okrugi politsiyasiga uzumchilik bilan shug'ullanadigan firma ishchilaridan qo'ng'iroq bo'ldi. Ular toklarga mineral quyish paytida nimagadir yopishib olgan quzg'unlarni uchratganlar. Yaqinlashib qaraganlarida esa tuproq ostidan chiqib turgan odam oyog'ini ko'rganlar. Ushbu joyga yetib kelgan xodimlar ehtiyotkorlik bilan tanani qazib oldilar. Bu Larining jasadi edi. Ekspertiza javobi esa juda g'alati edi. Qabr yangi qazilgan, lekin Lari bir necha oy ilgari o'lgandi. Uning o'limiga sabab bo'lgan narsa esa otlar uchun qo'llaniladigan dori vositasining katta dozasi bo'lgan. Bunday noodatiy o'lim Larining do'stlaridan biriga bir muhim narsani eslatib yubordi. O'shanda Eliza unga ushbu modda o'ldirishga qodirmi deb so'ragan edi. Erkak esa otnimi degan savolni beradi. Eliza bo'lsa odamni deb javob bergan. Erkak esa buni hazil deb o'ylagan. Lekin hozir bu hazil bo'lmaganligini u tushunib yetdi. Politsiyachilar uchun ham bu ma'lumot hazil tuyulmadi. 5 oylik kutishlardan so'ng va nihoyat Larining o'limi bilan bog'liq ish jonlandi. Politsiya birinchi o'rinda Eliza bilan qiziqdi. Ular Elizaning qayerda ekanligini bilmaganliklari uchun uni ham qotilning navbatdagi qurboniga aylangan deb o'yladilar. Lekin u haqida ma'lumot yig'ayotganlarida Eliza imijini o'zgartirgani, sochini qora rangga bo'yagani va ozishga harakat qilgani haqidagi ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Tananing ozishi yuz tuzilishini ham o'zgartiradi. Boshqa rangdagi soch esa uni boshqa odamga aylantira oladi. Bundan ko'rinib turibdiki, Eliza qochish uchun tayyorgarlik ko'rgan. U haqda ma'lumot yig'ish uchun ofitserlar turli manbalarga murojaat qila boshladilar. Natija esa hayratlanarli bo'ldi. Ma'lumotlar qayta tekshirilganda ham hech narsa o'zgarmadi. Bunday nom bilan qayd qilingan na haydovchilik guvohnomasi, na fuqarolik pasporti topilmadi. Eliza Maknamni ismli ayol umuman mavjud bo'lmagan. Shu payt ofitserlar nikoh to'g'risidagi hujjatni qo'lga kiritdilar. Uning qizlik familiyasi Elizabet Barash bo'lgan va u Florida hibsxonasida jazo muddatini o'tagan. Lekin hibsxonadagi surat keyingi hujjatlaridagi suratga umuman o'xshamas edi. Aslida u kim edi? Qidiruvlar natijasini ko'rsatdi. Politsiyachilar haqiqiy Elizabet Barashni qidirib topdilar. Unga suratni ko'rsatganlarida ayol uni tanidi. Eliza aslida Larin Rene Jordan bo'lgan. Bu ikki ayol Florida qamoqxonasida tanishgan edilar. Yangi sim orqali olib borilgan qidiruvlar politsiyaga u haqdagi 113 varoq ma'lumotlarni taqdim qildi. Ma'lumotlar shuni ko'rsatdiki, Larinning firibgarlik va o'g'irlik bilan bog'liq jinoyatlari juda ko'p bo'lgan. O'zining jinoyatchilik bo'yicha yaratgan karyerasida u 38 marta shaxsini o'zgartirgan. Larin 3 marotaba turmushga chiqqan va 2 nafar farzandli bo'lgan. 1989-1992 yillar davomida u tez-tez qamoqqa tushgan. Qonun esa u uchun o'yinchoq edi. Masalan, bir marta u shartli ravishda ozodlikka chiqarilganida taqiqlarga qaramay xokkey bo'yicha o'tkazilayotgan musobaqaga borgan. U yerda esa unga biriktirilgan ofitser bilan to'qnash kelgan. Keyingi safar esa uy qamog'iga hukm qilingan Larin unga o'rnatilgan elektron brasletni kesib tashlab, 8 yoshli qizini olib Nevadaga qochib ketgan. Larining faoliyatiga chek qo'yilishi ham aynan Larin tufayli ro'y bergan. O'shanda advokatlik firmasining hisobidan aynan Larin pul o'g'irlagan edi. 1 mart kuni Larinni hibsga olish uchun order berildi. Unda Larin tashqi qiyofasini o'zgartirgan bo'lishi mumkinligi va qizi bilan sayohat qilayotgan bo'lishi ehtimoldan xoli emasligi yozilgandi. Ushbu ayol haqidagi ma'lumotlar uchun 10 ming dollar mukofot va'da qilindi. 3 hafta o'tgach Larinni Florida shtatida qo'lga oldilar. Bu safar ham Larin qizi bilan bo'lgan. Aynan qizining do'stlari mukofot uchun uni sotishdi. Aytgancha Larin qo'lga olinishi jarayonida politsiyaga qarshilik ko'rsatmagan. Bunday hayot kechirish uning ham joniga tekkan ko'rinadi.
Kaliforniya politsiyasi Larenning ishi bo'yicha hujjatlarni to'g'rilaguniga qadar Florida politsiyasi Larenni so'roq qildi. Lekin unga qilingan tazyiqlardan so'ng ham u Larenning o'limida aloqasi yo'qligini ta'kidlab turib oldi. Shunday gaplardan so'ng kutilmaganda 3 varoqli iqrornomasida Sara bilan birga Larenni o'ldirishgani haqidagi hikoyasi barchani hayratga soldi. Laren erining o'limida Larenni o'zini aybladi. Uning aytishicha Lari xasis bo'lgan. Larenga pul sarflashda cheklovlar qo'ygan. Shu sababdan u Sara bilan birga undan qutulish rejasini tuzishadi. Larenni o'sha kuni musobaqadan oldin Larenning kofesiga trankvilizator qo'shganini aytdi. Lari otdan yiqilganida esa ular erkakni olib ketganlar va yana qo'shimcha doza berganlar. Bu holat bir necha kun davom etgan. Atrofdagilar esa uni spirtli ichimlikni ko'p iste'mol qilyapti deb o'ylagan. Aslida esa Larenning tanasi zahar tufayli yonayotgan va asta o'layotgan edi. Keyingi kuni Laren va Sara Larenni nogironlik aravachasiga o'tkazib, asta mashinaga olishadi. Lari qizlar mashinani Yosemite xiyoboniga burib, uni ko'mish uchun qulay joy izlayotganlarida xushida edi. Lekin qochish uchun tanasida kuch topa olmadi. Sara o'ylab ham o'tirmay, hali hanuz tirik bo'lgan Lari uchun choh qazishga kirishdi. Biroq Laren uni tiriklayini ko'ma olmadi. Shu tufayli ular Larenni qayta mashinaga o'tkazdilar va ortlariga qaytishdi. Eng qo'rqinchlisi esa Lari unga nima qilishayotganini tushunib turgan. Biroq o'zini qutqarish uchun hech narsa qila olmagan. Keyinroq Sara so'roq qilinganda Lari mashinada ketayotganida tinimsiz suv so'raganini, Laren unga suv bergani haqida gapirgan. Lekin suv ham zaharlangan edi. Uyga qaytgan jinoyatchilar Larenning joni uzilishini kutganlar. Niyatlariga yetganlaridan so'ng esa murdani garajdagi muzlatkichga polietilen xalta bilan o'rab solib qo'yganlar. 4 oy davomida qotillar Larenning pullarini sovurganlarida u muzlatkichda yotgan. 2001-yilning dekabrida pullarning oxiri ko'rinib qolgach, Laren g'oyib bo'lish taraddudiga tushadi. Laren uzumzorga erini ko'mish uchun qabr qazidi. Sovutgichni esa oilaviy do'stlariga berib yuboradi. Keyin esa Laren dugonasiga xayrlashuv sovg'asi sifatida qizil BMW hadya qiladi. O'ziga esa qizil Jaguar. Aynan ushbu avtomobilda qizi Helly bilan g'oyib bo'lgan. 2002-yilning 31-martida uni olib ketish paytida yana barchani hayratga soldi. Farzandlarini uzoq davom etuvchi sud jarayonlari tufayli jabr chekishlarini istamagan Laren o'z joniga qasd qildi. O'z kamerasida esa unga tegishli mablag'larni farzandlariga berishni so'rab qoldirgan xat topildi. Biroq bunday bo'lmadi. Helly esa jinoyatga daxli yo'qligi tufayli ozod qilindi va bobosi va buvisi yoniga qaytdi. 2003-yilda esa Saraning ishi bo'yicha sud ishlari boshlandi. Avvaliga uni qotillikning 1-darajasi bo'yicha aybladilar. Lekin Sara Laren unga tahdid qilganini, uni aynan ushbu ayol jinoyatga sherik bo'lishga majburlaganini aytdi. Lekin Helly ko'rsatma paytida Sara uning oyasidan umuman qo'rqmasligini aytdi. Laren o'limidan oldin bergan ko'rsatmasida Saraning o'zi Larenning tanasiga zahar jo'natganini aytgan. Lekin sud zalidagilarning ko'pchiligi Saraning so'zlariga ishonib, unga yengilroq jazo qo'llashga qaror qildilar. Sud uni 11 yilga ozodlikdan mahrum qilish hukmini o'qidi. Sara qamoqdan 8 yillik muddatdan so'ng ozodlikka chiqdi. O'shanda u 31 yoshda edi. Bu fojiali voqea biz insonlarni atrofimizdagilarni qanchalik bilishimiz haqida o'ylantirib ham qo'yadi. Ular haqiqatan ham bizga ko'ringanlaridekmi aslida? Yoki yo'q? Ajoyib advokat Larry esa sud ishida unga teng keladigan yo'qligidan g'ururlanar edi. U har bir ishni puxta o'rganib, keyin qaror chiqargan. Lekin 6 yil davomida yashagan xotini qachonlardir taqiq tufayli o'rnatilgan brasletni yechib, Las Vegasga qochib kelgan jinoyatchi ekanligini fahmlamadi. Larry McNabney o'z xotinining, o'z qotilining haqiqiy ismini ham bilmay ketdi.